Kimda kim ветровка qarab yurgan bo'lsa va o'zini ветровка xarid qilishni mo'ljallab yurgan bo'lsa, bu video aynan siz uchun. Azizlar, qaranglar, tagi manjetli yoki manjetsiz bo'lgan, mahsulot Xitoyniki bo'lgan, aslida gavdam ulluman, lekin bo'ladi topolmayman yuribman deydigan odamlar uchun esa qaranglar, shunday ветровка larimiz bor. Bunda болотный цвет i, bunda esa qora цвет i bor. Qaranglar, azizlar, sifatlari zo'r xilisi bo'ladi. Bunda esa qora yoqalar ham zo'r xil klassik bo'lgan, lekin прямой xilisi bor. Bunda esa стойка yaqa xilisi bor. Qaranglar, azizlar, bu normal razmeri bo'ladi. Bunda esa o'zi синий, lekin manjetli xilisi bor. Bu ham sifati zo'r xilisi bo'ladi. Mahsulotlarimiz Xitoyniki bo'ladi. Qaranglar, esa bunda бежевый xilisi bor. Bu ham великан 3XL dan 7XL gacha bo'lgan ветровка larni kim qarab yurgan bo'lsa, bunda esa полный прямой xilisi bor. Kimga kerak bo'lsa, bunda esa drap xilisi bor. Xullas, do'konga keladigan bo'lsangizlar, bir 20 xil assortimenti bor. Agar kimga narxi qiziqli bo'ladigan bo'lsa, razmerlari qiziqli bo'ladigan bo'lsa, kommentariy ostidan plyus qoldirsangizlar, biz sizlarga подробный videosini tashlab qo'yamiz. Hammasini ko'rib, shunday xulosaga kelasizlarki, Kral brendda ketdik esa deb bilasizlar.